Vatanni sevish atrof muhitni toza saqlashdan boshlanadi. Vatanni sevish boshqa insonlarga yordam berishdan boshlanadi. Vatanni sevish o'z ustida ishlash va bilim olishdan boshlanadi. Vatanni sevish mana shu vatanning bir qismi ekanligimizni his qilishimizdan boshlanadi. Men uchun sevaman O'zbekistonni. Tuprog'in ko'zimga aylab to'tiyo, nechun vatan deya yer u osmonni muqaddas atayman, atayman tanho. Aslida dunyoda tanho nima bor? Paxta o'smaydimi o'zga yerda yoki quyoshimi mehrimga sabab? Axir quyoshli-ku butun Osiyo. Men nechun sevaman O'zbekistonni, bog'larin jannat deb ko'z-ko'z etaman. Nechun ardoqlarkan tuprog'ini men, o'paman tuprog'ing bebaho vatan.